Yodgorjon Ibragimov. Men bugun jim turaman. Uzoq xayol suraman. Sizga bir gap aytaman. Men zafar qucholmadim. Harakatim bo'ldi salkam, dadil dadil bosolmay qadam. Do'stlar bilan qildimmi bayram, men zafar qucholmadim. Yo bilimim qildimi oz, yo ko'chada yurdimmi g'oz. Ishlarimni qilgandim soz, men zafar qucholmadim. Sharoit yo'q bo'lganmidi? Vaqtim uvol ketganmidi? Qo'lim harom tutganmidi? Men zafar qucholmadim. Yoki ko'proq uxladimmi, yo bo'lmasa o'ynadimmi? Yomon yo'lni ko'zladimmi, men zafar qucholmadim. Harakatim bilmaydi do'st yor, ne tunlarni o'tkazdim bedor. Endi bugun qilyapman oshkor, men zafar qucholmadim. Kimlar menga ishongandi, holim so'rab turishgandi. Endi esa kulishgandir, men zafar qucholmadim. Mayli bugun kulsin ular, kim kimligin ko'rsatsin yillar. Mayli bugun shodon yursinlar, men zafar qucholmadim. Xafa bo'lmang, kuyinmang ona, bizga sinov kelmagan dona. Xayrli ish shudirda ona, men zafar qucholmadim. Siz bilasiz, maqsad yagona, siz Makkada yashaysiz ona. Maqsad sar bo'lsam ravona, meni zafar quchadi ona.